assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, bugun sizlar bilan oddiy efirlar mavzusida gaplashamiz. Oddiy efirlar demak spirtlar tarkibidagi OH guruhidagi vodorodni o'rniga radikalni kelishidan hosil bo'ladigan birikmalarga aytiladi. Mana umumiy formulasi radikal, O radikal. Demak spirtlar bilan bir xil umumiy formulaga ega, ya'ni CnH2n H2O ko'rinishda. Xo'p, demak oddiy efirlarni ikki xil turlari bor ekan. Simmetrik yoki aralash ko'rinishi. Simmetrik deganda demak radikallarimiz agar bir xil bo'lsa, masalan metil, bu yerda ham metil. Shu holatda kelgan, demak simmetrik deb aytar ekanmiz. Hosil bo'lgan mana bu moddamizni dimetil efir deb atalar ekan. Yoki bo'lmasam ikkala radikalga ham etil keladigan bo'lsa, dietil efir bo'ladi. Aralashdi radikallar almashadi, ya'ni har xil radikallar keladi. Mana bu yerda metil oladigan bo'lsak, bu yerga etil kelyapti, metil etil efir. Yoki bo'lmasa metil propil efir. Xo'p, nomlanishida ham menimcha unaqa muammoli narsa ko'rinmayapti. Ya'ni radikallar kichigidan kattasiga qarab yetib boriladi va oxirida efir degan so'z qo'shib, demak modda nomi tugallanadi. Bu ratsional nomenklaturada. Xo'p, bu to'g'risida ham yana qisqacha to'xtalamiz hozirroq. Xo'p, oddiy efirlarning yana turlari to'yingan, to'yinmagan, siklik, aromatik turlarga bo'linar ekan. To'yingan deganda tarkibida faqat oddiy bog'lar bo'ladi. Xo'p, to'yingan radikallar qatnashadi faqat, masalan, dimetil efir. Agar vinil radikali yoki allil radikali qatnashsa, ular to'yinmagan hisoblanadi. Masalan, hozirgi misolimizda divinil efir olinyapti. Siklik bo'lganida, demak, bu yerda o'zi kitobda bir dona misol berilgan, etilen oksid yoki eloksid deb bergan. Biza bu moddani oldingi mavzularda epoksid degan formulasini ham ko'rdik. Demak, uch xil nomi bor ekan. Xo'p, demak, bu yerda halqali birikma hosil bo'yapti. Aromatikda, demak, benzol halqa ishtirok etishi kerak. Xo'p, benzol halqani fenil deb atardik, demak, bu yerda kichkinasi metil, kattasi fenil va efir degan so'z qo'shiladi. Metil, fenil, efir. Xo'p, turlari tushunarli bo'lgan bo'lsa, nomenklaturasiga o'tamiz. Demak, nomenklaturasini boya aytib o'tdik, ya'ni kichigidan kattasiga qarab aytib boriladi va oxirida efir degan so'z qo'shiladi. Bu tushunarli. Endi sistematik nomenklatura bo'yicha katta radikal asosiy modda hisoblanadi. Bu yerda asosiy moddamiz alkan hisoblanadi. Ya'ni biz moddani etan, propan, butan deb tugatishimiz kerak bo'ladi. Kichik radikal esa aloksi guruh tutadi. Ya'ni bu yerda demak alkil radikalga kislorod qo'shilgan holatda aloksi deb aytilyapti umumiy qilib. Misol tariqasida, masalan, bu yerda mana kichigi metil, kattasi etil, demak asosiy moddamiz etan deb yuritiladi. Xo'p, bu yerda kelayotgan metilga kislorod qo'shilgan holatda metoksi degan so'z bilan ifodalaymiz. Metoksi etan. Keyingisida mana kichigi bu yerda demak metil bo'ldi. Katta radikalimiz demak bu yerda propil bo'ldi. Shuning uchun asosiy moddani propan deb hisobladik. Demak metoksi propan. Yoki bo'lmasa bu yerda kichigi etil, kattasi propil, o'shanda etoksi propan degan nom yuzaga keldi. Xo'p, izomeriyasi zanjir va sinflar aro bir atomli to'yingan spirtlar bilan izomer hisoblanadi. Xo'p, umumiy formulasi C4H8H2O bo'lgan. Demak, oddiy efirlarning formulalarini yozib chiqdik. Xo'p, birinchisi bu yerda metil kelyapti, bu yerda propil, metil propil efir yoki bo'lmasa metoksi propan. Ikkinchi moddamizda metil, bu yerda izopropil radikal kelyapti, metil izopropil efir. Endi bu yerda izopropan deb aytishga, demak, bizning haqqimiz yo'q. O'shanda nima qilinadi? Raqamlanadi. Raqamlaganimizda ikkinchi uglerodga, demak, metoksi radikali to'g'ri kelyapti. O'shanda 2 metoksi propan deb nomlar ekanmiz. Xo'p, uchinchi, demak, izomeri ikkalasiga etil etil tushyapti, ya'ni dietil efir yoki etoksi etan moddasi. Xo'p, demak, o'zingizlar C5H10 H2O ni izomerlarini yozib ko'ringlar, videoni pauzaga qo'ygan holatda. Keyin tekshirib chiqamiz.